Abdullah nevaramning bugun tug'ilgan kuni. Nima Bermaysin, qilasan. Abdullah'ın 5 yaşga to'lyapti. Ekran xira bo'lib qolgan. Biladi, qarang. Hozir kiraman deb. Jonim 4 yoshga to'ldi mana. Toychog'im 4 yoshga to'ldi. Aya, men telefon Ibrohim, videoga ol. Videoga chiroyli qilib ol. Abdullah, nechaga kiryapsan, Abdullah? Nechaga kiryapsan? Videoga oling, kashoras telefon qotib yotdi. Молодец. O'zim yoqaman, bolam. Videoga olyapsizmi? Ha. Yo'q, o'zim yoqaman. Birinchi Abakir puflaydi, keyin sen. Birinchi Abdulloh puflaydi. Xursand, xursand, men nevaram xursand. Birinchi mana yoqaman. Bu 5 minut bir marta o'char. Ha, shoshmadingmi? Salobda happy birthday ayting dedi ki, ular. Qaysi tilda gapiryapsan? Mana shamnikiga qo'ying. Maftuna opa shuni olasizlar. Bir hafta o'zi meni tug'ilgan kunim bog'chada bo'lgan. Shamol bo'lyapti. Yoqib keyin qo'yish kerak-da. Ana. Ha. Uzoq umr ko'rsin toychog'im, saxiy boylardan bo'lsin. Buni qog'oz bo'lsin keyin. Ana buni tabriklaymiz toychog'im. Uzoq umr ko'rsin toyim, aqlli, o'qimishli, iymonli yigit bo'ling. Saxiy boylardan bo'ling. Ha. Aman, siz siz siz. Ha, Habibatuni ham aytamiz, xo'p. Ertalabdan beri shuni aytdi, happy birthday. Xo'p, jonim, o'zim aytaman. Tog'asi, qani tog'asi? Sekin. Xurshid. Keling bolam, o'zim yoqay, tinch. Bu shamol bo'ladi, bo'lim uchib ketyapti bu. Yana o'chirasan toychog'im? Buni uchar ekan, qorasi, sachar ekan payt. Nima qildi? Kelaversin-da. Moshim yo'q, gazi yo'q. Nima jonim, Abdulloh Abdulloh o'chirsin. Ha, o'chirasiz. Abdulloh o'chirdi. O'chirding avla. O'chiring endi. O'chirsin. Ino menga. Salohiddin ham, toychog'im ham katta yigit bo'lsin. Senga ham qiluvdik o'g'lim. Yana sizga ham qilib beraman, sizga ham qilib beraman, o'chirasiz. O'g'lim, sen tug'ilgan kuning ham shunday o'tkazdik. Ino sen berver Salohiddin. Bu shammas asalim. Mana Salohiddinimga ham Habibati. Xurshidga chaqir, telefon qilib, ey. Voy jonim mening. Turing endi bu yerdan. Xurshid o'zidan-da hozirgi. Oy. Xurshid. Yaqa kel, nima pala bo'lgan? Kesamizmi? Ke. Baqlajon salat. Har bir salat 10 mingni hisoblasam yo'l kira kamayadi deyman-da. Oying hazillashyapti. Ya hazillashmayapman, to'g'ri. Ke endi. Mana o'tini kesang, ke beraman. Abdullah. Abdullah. O'z qo'llarimiz nima qilaman? Xurshid. Nima? Ber, piyolaga quyib beraman.